Qishloqlar, nima qilyapsizlar? Endi просто так turibmiz, gaplashib. Ha, hop, tezroq zerikmasdan bekinmachi o'ynaylik. Xo'p, mayli, kim bilan o'ynaymiz? Yana bitta odam qo'shish kerak. Ha, to'g'ri, bo'lmasam biz Kompotni qo'shamiz. U Kompot yaxshi lekin. Ha, to'g'ri, u kuniga yutib oladi, har doim yutib oladi-yu. Ha, mayli, unda man rejalarim bor. Bir narsa qilib yutib olamiz bugun. Xo'p, mayli, o'ynayveraylikchi, bir gap bo'lar. Qani bo'lmasam o'ynash chaqiraylikchi Kompotni qarang. Obbo, voy, mana shu yerda suv yo'q-u. Suv qayerga ketdi? Har doim hammaga salom bola, mening ismim Kompot, xush kelibsiz mening yangi videomga. Har doim mana yerda suv bo'lardi. Bugun yo'q suv. Nima, kanalizatsiya qurib qoldim, bilmadim, kimdir choptirib ketdimi? Bilmadim, kimdir mana yo'q bo'lib qolibdi. O, qishloqlar turibdi. Qishloqlar nimadir bomba bormi? Hozir Kompot chaqiramiz. Yo'q, mana Kompot kelibdi shu yerda. Kompot, biz bilan berkinmachi o'yna. Yo'q. Bo'lmaydi. Men sizlar har doim kuniga yutib olaman. Necha joydan topib olaman. Yo'q, bugun bizning rejalarimiz bor. Xavotir olma, yutib olamiz seni. Yo'q, yo'q, yo'q. Hech qachon va yo'q. Men sizlar bilan o'ynayman. O'zim ishlarimni qilsam mayli. Yo'q, iltimos, bir marta o'ynaylikchi, biz seni yutib olamiz, xavotir olma. Xo'p, mayli, hozir sanashni boshlayman. Qani 1 1 2 3 1 2. Hop, ketdik, sekin sekin yuguringlar, orqamdan yuringlar. Hop, eshikni ochamizda mana shuni лестница ni orqasiga kirib olamiz. Hech kim bilmaydi, Kompot ham bilmaydi, xavotir olmanglar vallah. Hop, mayli, sekin kiringlar. Hoppa. Aniq sezilib qolmaymizmi? Ha, aniq sezilib qolmaymiz, taniq. Hop, 1. Oho, tugatdi, yuziga tushunapman. Yuzdan keyin birga o'tib ketibman. Voy dali, bu eshiktamikin? Yo'q, bu joyda yo'q. Qayerda bo'lishi mumkin? Birinchi oldim, birinchi o'sha uyga kirishardi. Nimaga eshik ochiq? Nimaga лестница ning orqasida kimdir bor? Hozir лох qilamiz vallah, qarang. Kim bor? Yeah, what the hell, bro? Sizlar nima qilyapsizlar bu yerda? Ya, bana Kompot, bizni tutib olding. Ha, mayli, yana bitta o'ynaylik, iltimos, Kompot. Yo'q, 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 yo'q. Men sizlar bilan o'ynayman. Sizlar bitta topib qo'yapsiz. Shatga emas shunadi. Bitta, what the, sizlar yo tomlaring ketdi, yo tomlaring ketmadi. Вот men o'ynayman, bo'ldi, hamma chiqib ketadi, jigarrang qishloqqa ketdik biz. Hop, bir marta o'ynaylik. Lekin olmoslardan bo'ladi, davimi? Olmoslardan davi o'ynayman, bo'ldi. Hop, biz bir стак olmos beramiz, bizni topib olsang yana bitta. San, lekin bitta shartimiz bor. Sen bizni topolmasang, sen bizga bir стак dan olmos berasan. Bo'ldimi? Davimi? Ha, mayli, davi, men ketdim, yaxshi berkinaychi ketdik, bo'ldi. Umrim davomida eng tez pul topishim 1 2 qani bo'lmasam, sanab 1 2 3 1 2 3 qani bolalar, xo'p. Men o'ynayman, men ketaverdim, yo'q qishloqqa. Yo'q, jigar qishloqqa to'xtab tur. Sizlar pul ishlashni xohlamaysizlarmi? Yo'q, biz bir стак pulimizni qayerdan topamiz? Bir стак olmosimizni. Ketdik pushti qishloqqa bilan jigarrang qishloqqa ketdik. Oq qishloqqa, короче, qaranglar. Oq qishloqqa debman, jigarrang va pushti qishloqqa qaranglar. Bu bizning yashirin kiyimimiz. Bu yerda короче, har xil anaqa bo'ladi. Biz bugun daraxt bo'lib yashirinib olamiz. U bo'lmasa kerak. Xo'p, endi qanday qilib daraxt bo'lib yashirinib olishimiz mumkin? Oq qishloqqa. Короче, buni kiyinglarda ko'rasizlar hozir. Xo'p, men hozir qani birinchi bo'lib tushuntirib beray. Buni kiyasizlarda, nega daraxt bo'lib yashirinasizlar? Hoppa, ana молодец. Endi men oddiy qishloqqa oddiy jicha daraxt, anaqa daraxt o'zi daraxtga o'sha yoniga yaqinlashaveramiz desam, daraxt o'zi bo'lib qoldi-yu. What the? Короче, endi biz yashirinishimiz kerak. Hozir Kompot ham bo'lib qolishi mumkin. Bo'lmasam yashirinishda o'z vaqtiga kelishimiz kerak. Короче, hozir hop, endi hozir yashirinishimiz kerak. Tezroq ketdik. Men bu yerga yashirinaman. Bu yerda hech kim bilmasa kerak. Ha, mayli, zo'r joy tanlab oldim. Молодец. Men esa bu yerni tanlayman. Obbo, hamma zo'r joylar tanlab oldi. Men qayerga yashirinay ekan? Obbo, hop, hop, mana voy. Ochiq joyga yashirinib oldim. Ha, mayli, shu yerga yashirinib olaman. Hop, hop, bolalar. Hop, endi ular qayerga yana o'sha joyga yashiringan bo'lsa, Yo'q, bugun bu joyga yashirinishmaydi. Bu endi topib olingan bo'lar edi. Ikkinchi qavatda ham yo'q, uchinchi qavatda ham yo'q. Qayerga yashirinishgan ekan? Bu tentak qishloqilar. Hop, endi osmonlardan topib olaman ularni. Osmonlarda osonroq bo'ladi. Ha, bu yerlarda yo'q negadir. Ha, bu uydachi? Bu tomonda ham yo'q, uyda. Uyda ham yo'q. Qayerda ekan? Hop, merni uyi. Qani tushib olamiz. Ay, hop, sekin tushamiz. Hop, ketdik endi. Qani? Yo'q, merni uyi kravat tagidachi. Yo'q, kravat tagida ham yo'q. Tezroq chiqib kirib olaylik-da. Tezroq chiqib olishimiz kerak. Bo'lmasa mer ko'rib qolsa, ikki kunni boshimizga soladi. Endi xo'p, bu yerga qarab olamiz. Nima bu? Nima bu? Mana cho'p yotibdi bu yerlarda. Uchta mushuk. Tushunmadim, lekin bu yotoqning tagi yo'q, bularda ham yo'q. Uchta mushuk, lekin tushunmadim. Xo'p, tushunmadim. Yo'q, tushunmadim. Yo'q, bana. Bular ana shunaqa kiyim yaratishgan hali. Xo'p, ular qanaqadir narsa bo'lib yashinib olishgan. Masalan, mana shu uylarda yonlar, uylar devori bo'lib ham yashinib olishgan mumkin. Xuddi bloklarga o'xshab o'zlarini tanasini anaqa bitta kiyim, кожаный kiyimda qilishgan. Yo'q, bu yerda ham yo'q, bu yerda ham yo'q. Bu yerda esa ham yo'q. Bu yerda yo'q, hech qayerda yo'q bolalar. Чё-то ular yaxshiroq bekinishgan, bu qishloqda topib oladi. Ha, yana bitta shitlar qaraveraychi, bo'lar balkim. Cho'p. Daraxt bargi, daraxt bargi. Cho'p. Daraxt bargi. Kalla ishladi. Ular daraxt bargi, daraxt qilib bo'layotgan o'zlariga. Xo'p, endi topish kerak. To'xtanglar, стоп. Man топор im yo'q, o'sanchi bir yo'la daraxt chopib kelaman. Ham 108 zumrud to'plab olaman, ham топор ham chopib kelaman. Ketdik. Hop, mana топор ni ham olib oldim. Endi sekin birinchi bo'lib mana shu daraxtdan chopib olamiz. Hop, daraxtlar chopamiz, chopamiz. Chopdik. Endi yana boshqa daraxtlar chopishimiz kerak. Hop. Hop, mana kompot qilish nafas olmaslik kerak, u bilmasligi kerak. Kimdir gapirdimi? Kimdir gapirganga o'xshaydi. Ay, bu nimaga daraxt topib chopilmayapti? Uncha qattiqroq. Shunchalik ham qattiq daraxt bo'ladimi? What the? Ay, oyog'im. Voy, dod bellarim. Uncha ay og'riyapti. Ochida. Hop. Bu daraxtni ham chopib olaylik. Buni ham yaxshi, березовый daraxt. Va bular endi ko'chatni keyin ko'ramiz. Bu daraxt yakka o'zi kichkina bo'lib nimaga turibdi ekan? Bilmadim. Bu daraxtni chopaymikan? Chopish kerak. Oh. Nafas olmay jim tur. Hozir bilib qoladi. Hop. Nima qilsa bo'larkan bu daraxtni? Chopib ko'ramiz. Qani? Mana haligi daraxtga nimadir eshitildimi? Voy dod! Voy, ay, baqirib o'zingni bos, o'zingni bos. Ay, voy dod, oyoq bo'ling. Qayerda ekan u? Obbo, qayerda? Qayerda bo'lishi mumkin u? Kim qayerdandir eshitildi? Obbo, kompot ketdimi? Bo'lmasam qani? Voy dod, oyog'im. Ay, bellarim. Ay, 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 ay. Voy dod. Obbo, hech qayerda yo'q u. Qayerda bo'lishi mumkin bolalar? Hop. Qayerda? Bu joyda daraxt turuvdi. Qani u daraxt? Qayerga ketdi? O'sha yerda Jichcha desam bag'da turmadingmi? Jichcha desam bag'da turmadingmi? Nima san Tomi ketib qoldimi? Kompot, чё-то san Tomi ketdi. Daraxtlar bilan gaplashib yuribsanmi? Kompot, Tomi ketdi shekilli. Bu daraxt jichcha g'alatiroq lekin. Mayli, o'zingni bos, o'zingni bos, kompot. Sekin yana boshqa joylarda qidiruvchi daraxtlar bilan gaplashyapsan san, kompot. Hop, oqtar, oqtar. Qayerda bo'lishi mumkin? G'orda, shaxtada bo'lishi mumkin. Ular shaxtaga kirib olsa hech kim bilmaydi. Qani oqtaramiz. Obbo, haliyam topgani yo'qmiz biz. Qorong'u ketdi, baqirishgan kuchim yetmayapti. Voy daling. Ha, mayli, oqtar, oqtar. Qayerda bo'lishi mumkin? Va bu yerlardan tushib olamizda, qani ona oqtaramiz. Oho, oqtar. Oqtar qayerda bo'lishi mumkin? Hop. Qayerdadirda? Hop. Yana o'sha joyga kelib qoldim. Hop. Bu daraxt g'alatiroq ekan lekin. Oh. Oqtarish kerak. Hech qayerda yo'q. Cho'taman. Tan olish vaqti keldi-da, bolalar. Короче, qishloqlar, man yutqizdim, chiqinglar. Qishloqlar, yutqizdim. Voy, ey, kimsan sen, kimsan? Aa, yutdik, bolalar, chiqinglar, yutdik. Gapiradigan daraxt, tushunmadim. Yo'q, yana yutasi kelyapti. Sen kimsan, kishi? Yo'q, man hozir chopib yuboraman. O'zingni bos, o'zingni bos, kompot, o'zingni bos. Biz qishloqlarimiz, uchta qishloqi. What the hell, bro? Gapiraman deyapsizlar, ovozlaringni gapirib yubordim. What the? Sizlar creeper deb pa, creeper desa, creeper bas sizlar, lekin qishloqning ko'zi, tushunmadim. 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 Burunlar. Cho'ta bular. Ay, orada мозги burnimga tegma. Xo'p, mayli. Ey, qishloqlar, sizlar shuni yutdilaringmi? Ha, biz yutdik, ura! Biz yutdik, yutdik. Короче, bola yutishdi ular. Короче, ular nomuvofiq bilan noqonuniy ular pul yutib olishdi. Ha, mayli. Ikkinchi sizlar bilan o'ynayman, shunchalik odam basmisizlar. Ha, biz yutdik, battar bu. Yana bitta o'ynab ko'rsak, ko'rasan. Va, yutdik, yutdik, yutdik. Yana bir marta o'ynasanmi? Unda ham pul tukamiz. Давай, unda ikki stakdan bo'ladi, давай. Hammamiz ikki stakdan senga beramiz, biz yutqizsak. Ha, bo'pti, qishloqlar. Keyingi safar, keyingi o'yinda ko'rishamiz, bolalar. Ikkinchi qismi chiqishni xohlasangiz, like bosib uni qo'ying. Kommentariyada ham yozing. Короче, bo'pti, bolalar.